Mana bu narsani rasmini ko'rib, o'zi hayron bo'lyotgandim, nima bu yerda miya debda. Man, bilasizlar, endi Instagramda mani kuzatadiganlar biladi, ko'p energetik ichaman, ba'zan charchab qolaman, chunki kuchim yetmay qoladi. Hozir Dilfuza opa bilan maslahatlashuvdik, manga kerakli mahsulotlardan bittasi ekan, ya'ni insonga energiya berar ekan, hech qanaqa zararsiz. Energetiklar, bilasizlar, juda yam zarar organizmga, lekin buni zarari yo'q. Qaytanga bu organizmga vitaminlar berib, energiyaga to'ldirib, miyani yaxshi ishlashida xizmat qilar ekan. Mana shu mahsulotdan hozir yana olib ketyapman. Bir qator yengilliklar bor bu yoqda, hattoki mana bu narsa ham. A, bu boshqasi, bu boshqasimi? Boshqa. Bu qanaqa? Bu tonus, bu energiyani ko'tarib, kayfiyat beradi. Ana miyani ikki barobar ishlashini yordam beradi. A, bu kayfiyat ham beradi. Ha, kayfiyat ham beradi. Zo'r, bundan ham olaman. Mana shu narsani ikkalasi manga juda juda kerakli narsa и xursand bo'lib ketyapman, chunki zararsiz narsada. Foyda olsanglar olasizlar, zarar olmaysizlar. Xuddi shunaqa energetikni ta'sirini beradi. Zo'r.